Navbatdagi so'zni Green White Solutions IT kompaniyasi asoschisi Abduqahhor aka Toshmuhammedovga bersak. Marhamat, bitta qarsaklar bilan. Assalomu alaykum, yana bir marta. Ismim Abduqahhor Toshmuhammedov. Green White Solutions korxonasi rahbari bo'laman. Kelganingizdan ko'rib xursandman. Hammani Ramazon oyi bilan tabriklayman birinchi o'chirib. O'zim to'rinda qisqa aytib beradigan bo'lsam, keyin nimalar qotganimizni so'zlab aytib beraman. Uchinchi anaqamizda savol javob ko'tamiz 15 minut umumiy vaqtda. O'zim 1999-yil IT sohasiga kirib kelganman birinchi bo'lib. Bu paytda hamma kulgan edi to'g'risini aytadigan bo'lsam, IT'da ham oila boq bo'ladimi? Bundan ko'ra nalogi bo'lsang nima qiladi? Prokuror bo'lsang nima qiladi? Militsiya bo'lsang nima qiladi deyishgan edi. Buni to'g'ri aytish kerak. Shu anda aytgan edim, mayli men bu sohaga qiziqaman. Menga birinchi o'chirib bu pul emas. Men ishga kelganimda maza qilib ishlashim kerak deb tanlaganman. O'qidim, har xil etaplardan o'tib chiqdim. Rossiyaga borib o'qib keldim. U yerda softline korxonasida ishladim. Shu paytda Amerikaga hozirgan trend bo'lgan narsa odamlarda sal noto'g'ri tushuncha deyman, surish kerak degan tek hozir mashina bo'lgan. Menda ham shu paytda AT&T korxonasiga taklif qilishganda surishga tayyorlanayotganimda Rossiyada ichgan edi. O'zbeklar ham dastur tuzishni biladimi? Eshikda yurasanlar degan. O'shanda aytgan edim, hali ko'rasanlar, o'zbeklar biladi, o'zi algoritm qayerdan kelib chiqqanini bilasanlar, bilmaysanlarmi deganman. Qaytib, orada milliy korxona, bu fido biznes, endi bu B2B korxona, kam odam bilsa kerak, u yerda ishladim. Undan keyin Oracle korxonasida ishladim, O'rta Osiyo va Kavkazda Oracle rivojlantirish va trening berishga ko'proq kuch berdim. Keyin softline korxonasiga o'tdim. Undan keyin taqdir qo'shsiz bilan 2012-yil o'z korxonamni ochib, o'zimizdan dastur chiqardim. Korxonamizda bugungi kunda 10 dan oshiq davlat ishlab keladi. O'zbekistonda endi FMCG soha deymiz, Korzinkaga makroga kiradigan bo'lsanglar, do'konda polkasi turgan taxminan 60% tovar bizani xizmatlar orqali yetib boradi. Keyin farmatsevtika sohasida ishlaymiz, har xil sohada ishlaymiz, O'zbekistonda orqa frontda xizmat qiladiganlardanmiz. O'sib borayotganda biz bitta katta muammo bilan to'qnashdik. Qanaqa muammo deydigan bo'lsanglar, bu mutaxassis muammosi. O'z IT sohasi uchun ham, menimcha endi katta demayman, bu O'zbekiston uchun katta bo'lsa kerak, 90 ta mutaxassisimiz bor. Dalshi oldinga yurish uchun bu yana mutaxassis muammosi. Qanaqa o'sishni bilmaymiz, uni olib ko'ramiz, uje buyoqqa ketayotgan narsamizni ekspertlarni olishni boshladi. Hozirgi kunda uje Rossiyada ham mutaxassislarimiz bor, Belarusiyada mutaxassislarimiz bor, Ukrainada bor. Endi buyoq tomonga qarayapmiz, Yevropa tomoniga. Lekin esdan chiqarmaymiz o'zimizni davlatni. Birinchi o'chirda qilgan narsamizni bu bo'ldi, institutda o'qiyotgan bolalarning kontraktini to'lab berish. Yiliga o'rtacha 1 milliard so'm grant sifatida to'lab beryotdi bolalarning kontraktini. Keyin bir anaqa bo'ldi, Toshkent shahar prokurori Ulug'bekka kelib qoldilar-da, shuni shogird chiqarsalaring nima qiladi dedilar, hokimiyatni yordamida qilamiz dedilar. Hokimiyat Shahrixon hokimiyati bolalar yig'ib berishdi, birinchi filtr oldi, bolalarni o'qitish boshladi. O'ylamadim, to'g'risini aytaman, bugungi kunga kelgan rezultatlardan mana o'tkazayotgan metodlarim bilan menimcha bolalar qochib ketsa kerak deb o'ylardim. Yili bilan haydab borsam kerak hammasini deb. Yo'q, bugungi kunda xudoga shukr yaxshi ketyapti. Da 60% ini o'zimiz chopdik. Bir xil o'zi sohasi bo'lmaganligi uchun bu sohani tanlamasligi to'g'ri keldi, lekin IT sohasini o'zi pluslar nimada deydigan bo'lsangiz, hozirgi kunda birinchi o'chirda endi hamma trendda, ikkinchisi baribir hozirgi paytda ko'p qadriyatini oladigan bo'lsa, bu yaxshi maosh, sababi hamma kelayotganlar yaxshi oylik olishim kerak, yaxshi telefon olishim kerak, yaxshi avtomobil olishim kerak, uy olishim kerak deyapti. IT bunga yordam beradi. Eng asosiysi ko'pincha yoshlarimiz esdan chiqarib qo'yadigan narsasi, eng zo'r imkoniyati bu men o'zim uchun yoshlikdan olib keladigan narsam, IT tanlaganim bu freeman deyman, ozod odam. Men ozod odam bo'la olaman, dunyoni luboy bitta burchagiga borib ishlay olaman. Luboy bitta burchagiga borib yashab, boshqa burchagida ishlay olaman. Shu imkoniyatini ko'p holda esdan chiqarib qo'yishadi, lekin bu aytaman, bu eng asosiy narsalardan bittasi. Yana O'zbekiston territoriyasida oladigan bo'lsa, bizni ko'proq narsa qilishimiz mumkin bo'ladigan narsa bu hozirgi paytda xizmat ko'rsatishlarda, ishlab chiqarishda hozirgi paytda bor. Lekin globalizatsiya ketadigan bo'lsa, sal boshqacharoq fikrlashimiz kerak deb o'ylayman. Bu mening subyektiv fikrim. Shuning uchun
kurs boshladi 6 oy oldin. Asosiy maqsadi birinchisi oldimiz qo'ygan narsamiz O'zbekiston IT sohasini rivojlantirish. Botir aka aytib o'tdilar, hozir IT sohasida programmistlar oyligi nebasonni balamib ketib qolgan. Boshqa davlatlar bilan solishtiradigan bo'lsa, biz mana Ukrainadan, Belarusiyadan mutaxassislar ishlatyapmiz. Oyligi xuddi shunaqa. Endi oylik deydigan bo'lsa, IT mutaxassis o'rtacha oyligi hozir 3000 dollar bo'yapti-da. Endi dollarda aytadigan bo'lsa, qo'liga oladigan. 5 kun ishlaydi. Yaxshi usullarda ishlaydi, lekin Rossiya mutaxassislar bilan solishtirsangiz, Ukraina, Belarusiya, Polshani bilan solishtirsangiz, ozgina pastroq. Nima qilish kerak edi? Boshida bizga tashadi, davlat tayyorlab berish kerak, davlat qilib berish kerak. Hamma narsa qilib ko'rdi-da, endi aybdor hammadan qidirib ko'rdi. Kimni olib qarasa, dunyo praktikasida nima ekan? Bu tadbirkorlar o'zi birlashib turib, o'ziga o'zi mutaxassis tayyorlar ekan. Bu dunyoning katta korxonalarini ko'rdim, o'zim ishlagan korxonalarning hammasini ko'rdim. Har doim korxona o'zi mutaxassis tayyorlagan. Shuning hisobida biz ham aytdik, hokimiyatdan iltimos, yordam beringlar bizga mutaxassis bolalarni topib berishga. Maktabni bitirgan yoki ish qidirayotganni ularda ba'zi talablarni biz qo'yamiz, o'shani bilsa biz o'rgatamiz deb. İkinci anaqası boy hozir aytganimdek yana bu raqobatni rivojlantirish. Sababi raqobat rivojlangandan keyin yaxshi-yaxshi mutaxassislar kelib chiqadi. Sababi o'zim biladigan ko'p IT mutaxassislarni bilaman. Ular ham zona komfortiga kirib bo'lgan. Oldingi yurish juda pasayib qolgan, sabab konkurent yo'q-da, jem bo'lib qolishgan qopol qilayotganda. Shu ikkinchi bu qo'ydi. Uchinchisi boy aytganimdek ba'bir tadbirkorimizmi, shu yerda pul topamizmi? Yoshlarni qo'llab-quvvatlamasa, biz o'zimizdagi mutaxassis tayyorlamasa kim tayyorlab beradi degan savolni o'yladi. Hozir biz hali maktabimiz uni qotdi bo'lmaganda 10 ta davlat ishlayotganda shunaqa muammoni ko'ryapmizmi? Yaqindan SAP kompaniyasining head office'iga borib keldi, lazzatli takliflari bilan o'tdi ko'rib keldim-da, sal boshqacharoq fikrlash kerakligini, boshqacharoq ishlash kerakligini, o'shanga qo'llab-quvvatlaylik o'zimizni, davlat o'zim tomonidan maksimal mutaxassislarni yig'ib berishyapti va buni rivojlantirish. I en asosiysi ko'rdi. Da bu bizga qo'yamiz, har xil uchirmi sentrlar bo'yapti. Lekin uchirmi sentrlar bizda ko'p. Ular yilliga adashmasam 10 mingtacha mutaxassis chiqarishyapti. Afsuski menda haligacha 20 ta vakansiya, 19 ta vakansiya mush bugungi hozir ertalab vakansiya oladigan bo'lsa, 19 ta mutaxassisga 2,5 ming dollar beraman degan mutaxassisim yo'q-da. Qidiryapmiz. İyi hal qildi, yo'q, buni ustiga o'zimizni yaxshi mutaxassislarimizni olib qo'yib mutaxassis chiqarishimiz kerak edi. O'ylayman, bitta savol oddiy imkon bo'lsa, hamma o'zida yetarlicha mutaxassis bor deb o'ylaydimi, yo'qmi? Bor deganlar qo'l ko'taringlar, yetarlicha. Hokimiyatda ham yo'q. Yo'q, mana mashin narsa eng katta muammoni bildi, shuning uchun o'zimizda topayotgan bir qism foydamizni investitsiya qilib o'zimizni kuchli 5 yil, 7 yillik tajribasi bor mutaxassislarni o'sha dars berishga qaysidir ma'noda majburlayapmiz, qayerdadir rag'batlantiryapmiz. Har bitta o'tib bergan bir oylik darsiga 1000 dollar gonorar beramiz, qo'shimcha oyligidan tashqari, shu bilimini ulashgan, san bizdan zavisim bo'lib qolmagin deb. Uchirma sentrlarda ketyapti, xudo xolos, ularda ham sekin-sekin protsess qo'yilyapti, lekin ikki tomon ikkita harakat qilmasa o'zgarmasligini ko'rdi. 6 oy oldin birinchi saralash boshlagan edi. 300 tacha odamdan o'tgan bo'lsa 49 bal o'tdi. Saralashni yig'di. O'zimizdan ofisi birinchi boshladi 49 balani o'qitishi. O'qish butunlay bepul, faqat bizani o'zimizni talablarimiz bor. Talablarimiz bu birinchisi ba'zi matematika bo'lish kerak. İkincisi qo'ydi, ingliz tilisi o'qib tushuna oladigan bo'lish kerak. Uchinchisi logistik mishleniya dedi. Ana oldingi hisoblagan hisob kitobini keyingi hisob kitobda eslab qola oladigan hech bo'lmasa degan talab qo'ydi. I shundan 49 bola qoldi. Undan keyin qo'yilgan narsada talab yana darsga kelish kerak. Sababi biz butunlay tekin o'qitamiz bolalarni. Kam ta'minlangan oila bo'ladigan bo'lsa, o'zida kompyuter bo'lmaydigan bo'lsa, o'zimiz ayomizdan kompyuter olib beramiz. Faqat kelish kerak bir haftada 6 kun. Kimdir o'qiyotgan bo'lsa, ertalab qo'yib qo'ydi 6 dan 8 gacha, keyingi darsi 7 dan 9 gacha. Kimdir o'qimayotgan bo'lsa, kun davomida o'qiydigan qilib qo'ydi. Shuning orasida saralab, dars kelmaganlar, o'qish xohlamaganlar, egzamin topshira olmaganlarni bizantil aytgan chop tashadi.
Bu o'zining natijasini ko'rsatdi. Gruppada faqat kimdir boyi bolasi, kambag'allik bolasi degan narsaga qaralmayapti, ketyapti. Gruppamizda tushdi o'rta hol oiladagi, kam ta'minlangan oiladagi bolalarniki, o'ziga to'q oilan bolalari ham tushdi. Qanaqadir qaramadi u kimniki, bu hokim o'g'limi, hokimning jiyanimi, prokuror o'g'limi, milisan o'g'limi, kim o'g'li bo'lsa ham aytdi, yo'q, bizda talab sifatli bilim berish va standartni tushirmaslik. Shu bilan hozir mana 18 ta bolamizni uje tayyorlanishyapti. Hozir dastur qanaqa o'tayotganini ham tushuntirib o'taman. 1 yil davomida bo'lib o'tadi. Saralash bo'lgandan keyin birinchi 3 oyda bizda dasturlashni bilish talabini qo'ymagan edi. Birinchisi matematika, fizika, ingliz tili edi, bo'ldi. Bu yog'iga o'zimizni 3 oy davomida C++ va algoritm tushunchalarini kirgizish, qanaqa misollarni yechishni o'rgatdi. Shuning ichida 40% chopilib ketdi. Lekin buni biz bilamiz, fundamentalni bilimligini har bitta dasturchi bilish kerak. Framework programming deyiladi. Hozir ko'p uchimiz centerlarda afsuski ketib qolyapti. Qanaqadir frameworklarni o'rgatib ketib qolishyapti. Uni tegidan qanaqa qurish, fundament qurish o'rgatilmayapti. Shuning biz aytdi, yo'q, bu talab. Men o'zim ishlagan Yandex ham ishlaganman. Yandex ham bu talab edi. Oracle ishlaganimda Oracle edi, AT&T kompaniyasiga ishga topshirganimda, o'tganimda shu talablar bor edi, bazaviy. Dunyoni любой bitta burchagida korxonaga, katta korxonaga topshiradigan bo'lsa, sizdan algoritm so'raydi. Algoritming qanaqa, o'zing nimadir qila olasanmi degan. Shuni hisobiga birinchi 3 oylikda algoritm o'rgatdi. Keyin ikkinchi 3 oyligiga qo'ydi, biza uje dasturlashi, bo'linish, sababi kimdir backendga qiziqadi, kimdir frontendga qiziqadi. Kimdir yana biznes analitikka ketish xohlaydi. Lekin buni davomida algoritm olib tashlamadi. Algoritm bu 1 yil davomida o'rganadigan programmasi bolalarni. Buni orasida yana biz rivojlantiramiz bolalarni soft skill o'rgatilyapti. Agile nima, Scrum nima, muomala nima. Orada 1-2 marta tadbirkorlarni chaqirdi, lektor leksiya o'qib ketishdi. O'zi biznes muammolarini nima kutilayotganligini IT'dan IPAM'dagi Renat aka, keyin SAP'dagi Lazzakan chaqirdi iltimos qilib. O'zingizlarning vizioningizni aytib beringlar. IT ishniga ertaga borganda qayerga boradi? IT ishidan yoqmay qolsa qayerga o'tib ketishi mumkin degan narsalarni ham so'radi, o'tib berishdi, tushuntirib berishdi bolalarga. Xudoga shukr, hozir 18 ta bolamiz yaxshi ketyapti. O'sha o'qimayotganlar ishlayapti ham. Bir xillari bizga kirdi, bir xillari yana o'zi davom etyapti. И uchinchi bosqichimiz bor. Bu uchinchi bosqichda уже o'zimizning mijozlarga gruppa qilib boylab beramiz. 5 ta bola ustida mentori bor. Mijozni muammosini yechadi. Qanaqadir dastur tayyorlaydi. Xohlasa ertaga buni startup qilib o'zi olib ketadi. Xohlasa buni o'zi boshqa korxonaga kirib ketadi. Bu bunga portfolio bo'ladi. Bitta korxonani muammosini yechganligi sifatida. Bu hozir 3-chi bosqichini endi boshladi. Kakras mana aprel oyidan boshlanyapti bolalarda. I natijasini beradi o'ylaymiz. Shu programma yaxshi o'tgandan keyin hokimiyatga iltimos qilishdi. Qanaqa bo'yapti o'zi? Bir ko'ringlar deyshti. Bo'yapti, lekin biz xohlagan anaqada emas. Sabab bizani domla emas, mutaxassisimiz ko'proq odamga dars bera olardi, lekin 18 ta bola yig'ilib qolyapti. I uni bo'ladigan bo'lsa, haqli sohaga bittasi mobilchilik qilyapti, bittasi backend qiziqyapti, bittasi frontendga qiziqyapti. Rezultat chiqmayapti deganda biz yig'ib bera olamiz kerak bo'lsa deydi. Nu yig'ildi, yaqinda test o'tkazdi, xudo xolisi o'tdi, 800 bola topshirish edi, o'shanda 33-chasi o'tdi, afsuski. I Surxondaryo viloyatida ham o'tkazdi, u yerda ham boshlanyapti, eksperimentalni Toshkentdan tashqariga olib chiqamiz yana buni. Surxondaryoda u yerda 52 ta bola o'tdi, 1700 ta boladan adashmasam. Xudo xolisi buni olib ketamiz. Qiziq qalla bo'ladigan bo'lsa, shu asosiy narsasi IT mutaxassis bo'ladiganlar bo'lsa, pulim yo'q, yili o'zimni sinab ko'rmoqchiman, men ishimdan vaqt yetmayapti. Qanaqa o'rgansa bo'ladiganlar bo'lsa, aytganimiz biz imkoniyatlar yaratib berganmiz. Ertalab 6 da keladi. Kofe, choy, kola hammasini qilib qo'yganmiz, ichadi o'sha yerda, dars kiradi 2 soat, darsdan o'tadi, kechki payti yana kelish kerak, yana o'tadi. I orada saralash bo'ladi. Har 2 haftada dars kelmasa, 3 marta kelmasa chopiladi. Imtihonlarni berilgan darslarni qilmasa chopiladi. O'yin o'tirsa chopiladi va hurmatsizlik qilsa chopiladi. Eng qizig'i, buni eng katta IT ning plus tomoni nimada? Men bitta zo'r case aytib beraman.
2 dakika vaqtingizni olib, boy yetganimda, ya'ni ozod odam deganim, bizda qizimiz bor, Surxondaryoga kirasiz. Nega Surxondaryoni tanlaganimizdan bitta sabablardan, o'zi boshqa sababi ham bor, lekin qiziqqanim shu bo'ldi. Yaqinda ko'rdim, Covid'dan oldin ko'rgan edim oxirgi marta, qiz dasturchi qizimizni. Bizni ishlardilar, turmushga chiqdilar, Surxondaryoga ketishdi Navga. I nima bo'ldi? Udalon ishlashni boshladilar vaqt bo'lganda. Farzandli bo'ldilar, udalon ishlayotdilar. Yaqinda nimadir HR'ga, bu ham HR'an qog'ozbozlik deydi-yu, to'g'ri HR'ga emas, mehnat uziga nimadir dokument kerak bo'lgan ekan, olib kelib berish kerak bo'lganiga qo'l pechat qo'yilgan narsani o'shanda ko'rib qoldi. Yaxshi ham shunaqa byurokratiya bor ekan dedi, ko'rdi. Bu nima demoqchiman? Qizlarimizga ham juda katta imkoniyat beradi aytchi. Shu ba'bir bizani o'zimizdan urf-odatlar bor. Qizli uyda o'tirish kerak, ili farzandli bo'lganda bolasini boqish kerak. Mana bu qizimizni premyerda juda zo'r ko'rdi. Ertalab turmush o'rtoqlarini ishga jo'natadilar. 10 dan 12 gacha bizani ishimizni qiladilar. Keyin 12 dan 2 gacha qaynota-qaynotaga abet tayyorlaydilar. Keyin yana bizani ishimizni qiladilar 1-2 soat. Keyin turmush o'rtoqlarini kutib olish, shunaqa narsalarga sarflaydilar. O'rtacha men pashi 3 yil o'tgan bo'lsa, oylikni anaqasini ko'radigan bo'lsam, 800-900 dollar atrofida oylik chiqqan, qo'lga tegadigan. Men o'ylayman, bunaqa yashashdi, bunaqa o'zini qadriyatlari bilan oilaga sarflab turib topish menimcha qizlarimizga ko'p sohada ham yo'q deb o'ylayman. Shuning uchun qizlarimizga ham tavsiya qilardim, IT sohasi qiziq bo'ladigan bo'lsa, bu sizlarga erkinlikni beradi. Shunga rahmat, qisqacha shu savollar bo'lsa, javob bera olaman, menimcha 5 daqiqa.